assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi mavzuimiz mavzuyimiz et sternum, qovurg'a va to'ys suyaklari umurtqa pog'onasi vertebralis va ko'krak qafasi kovia torasiz birgalikda tana skeletini hosil qiladi biz sizlar bilan o'tgan darslarimizda vertebralis, ya'ni umurtqa pog'onasining to'liq tuzilishini o'rganib chiqqan edik bugungi mavzuimizda kovea torasis ya'ni ko'krak qafasining tuzilishini o'rganib chiqamiz demak ko'krak qafasi o'n ikkita ko'krak umurtqalari to'sh suyagi va o'n juft qovurg'alardan tashkil topgan har qanday qovurg'a ikkita qismdan uning oldingi tog'ay qismi kartilago kostalis orqadagi uzun suyakdan tashkil topgan qismi esa os kostali deb ataladi. 7 juft yuqoridagi qovurg'alar tog'ay qismlari bilan to'sh suyagiga birikadi va chin qovurg'alar ya'ni koste veri deb ataladi sakkizinchi va o'ninchi juft qovurg'alar tog'ay to'sh suyagiga yetib bormay yettinchi qovurg'a tog'ayga birikkani uchun ularni soxta qovurg'alar ya'ni koste spurie deb ataymiz va oxirgisi 11 birinchi va 12 ikkinchi juft qovurg'alar tog'ay qisqa bo'lib hech qayerga birikmay ular qorin mushaklari orasida erkin joylashadi shuning uchun ham ularni koste fluctuantes, ya'ni yetim qovurg'alar deb ataladi qovurg'alarning har bitta belgilarini alohida ko'rib chiqamiz demak birinchi raqam asosida caput kaputkoste ya'ni uning boshchasi har bitta qovurg'aning orqa qismida boshchasi bo'ladi ikkinchi raqam asosida fases articularis capitis koste ya'ni qovurg'a boshchasining bo'g'im yuzasi mana, rakam, mana, mana, yerde, mana bu 3-chi raqam, 2-chi raqamda ko'rishingiz mumkin mana qizil rang bilan belgilab olamiz mana bu yerda va mana bu yerda bu bo'g'im yuzasi ko'krak umurtqasining qovurg'a chuqurchasi bilan bo'g'im hosil qilib birikadi keyingi belgimiz krista capitis costae. bu faqatgina 2-chi va ikkinchidan to o'ninchigacha bo'lgan qovurg'alarimizga xos chunki bu qovurg'alar ikkita umurtqa bilan birikkanligi uchun k bu qirra bo'g'im yuzasini ikkiga ajratib qo'ygan mana ko'rishingiz mumkin lekin mana bu yerda yozib olamiz birinchi o'n birinchi o'n ikkinchi umurtqalarga bu belgi bo'lmaydi chunki bular bu qovurg'alar yaxlit bir qovurg'a chuqurchasiga birikadi ya'ni bitta umurtqaga borib birikadi keyingi belgimiz bu kolum kosti ya'ni boshchadan keyingi toraygan qismi bu uning yil bo'yinchasi hisoblanadi uning chegarasi yashil bilan mana bu yerda uning bo'yin qismi hisoblanadi va bo'yin qismidan keyingi tanasiga ulanadigan joyda uning dumbog'ini dünbağını... ko'rishimiz mumkin ya'ni beshinchi raqam asosida tuberkulum kosti qovurg'a do'mbog'i qovurg'a do'mbog'iga e'tibor bergan bo'lsangiz oltinchi raqam asosida fasis articularis tuberculi kosti ya'ni qovurg'a do'mbog'ining bo'g'im yuzasini ko'rishimiz mumkin uni ham belgilab olamiz qora rang bilan mana bu yerda bu ham ko'krak umurtqasining ko'ndalang o'simtasining uchki qismida joylashgan qovurg'a chuqurchasi bilan bo'g'im hosil qilib birikadi ko'krak umurtqalari haqidagi mavzuyimizni ko'rib chiqsangiz yaxshiroq tushunib olasiz keyingisi bu yettinchi raqam asosida korpus kosti ya'ni mana bu yerda joylashgan u uning uzun tanasi va tanasining biroz bukilgan joyida uning ko'rib turganingizdek qovurg'a burchagini hosil qilgan sakkizinchi raqam asosida angulus kosti keyingisi uning tanasi yassi bo'lib tashqi va ichki yuzasini ustki va pastki qirralari bo'ladi ichki yuzasi silliq bo'lib uning pastki qirrasi bo'ylab qovurg'alar aro qon tomirlari va nerv yotadigan qovurg'a egatini ya'ni sulkus kostini ko'rishimiz mumkin to'qqizinchi raqam asosida mana bu yerda joylashgan mana shunday joylashgan bo'ladi keyingisi birinchi qovurg'amiz koste prima deb ataladi u boshqalaridan ozroq farq qiladi unda ham qovurg'a boshchasi kaput koste bo'yinchasi kolum koste va do'mbogchasi tuberkulum koste bo'ladi uning ustki va pastki yuzalari medial va lateral qirralari bo'ladi uning yuqori yuzasida oldingi norvontimon mushak do'mbogchasi ya'ni tuberkulum muskuli kae anterioris ya'ni qora rang bilan mana shu yerda bo'ladi do'mboqchasi va u do'mboqchasining orqa qismida esa umrov osti arteriya egati ya'ni sulkusr boladi mana bu yerda qizil bilan belgilab olamiz uning oldin qismida esa umri osti venasining egasi sulki zveni subuslaviy joylashgan ya'ni ko'k rang bilan belgilab olamiz mana bu yerdan joylashgan bo'ladi keyingi suyagimiz bu to'y suyagi sternum u uch qismdan iborat ya'ni yuqori qismi to'y suyagi dastasi maniburum sterni deb ataladi o'rta qismi to'y suyagi tanasi korpus sterni va oxiridagi pastki qismi xanjarsimon o'siqcha ya'ni prosessus ksfoiius deb ataladi uning chegaralarini belgilab olamiz mana bu yerda uning dastasi tanasi va uning hanjarsimon o'simtasi uning tanasi qalin va yo'g'on bo'ladi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin uning yuqori qismida ko'rishimiz mumkin qizil rang bilan belgilab olamiz insezura yugularisni ya'ni bo'yinturuq kemtikini uning ikki yon tarafida esa insezura kilavikularis ya'ni ular juft bo'ladi o'mroq suyagi birikadigan o'mroq o'ymasi mana bu yerda mana insuagularis va ikki yon tarafida esa insezura kilavikularis va u dastasining yuqori qismida ko'rishimiz mumkin mana insezura kastaliz birinchi qovurg'a o'ymasi mana bu yerda va ikkinchi qovurg'a u'ymasi esa uning tanasi bilan dastasi birikadigan joyga kelib birikadi ikkinchi qovurg'amiz mana bu yerda ko'rishingiz mumkin ikkinchi qovurg'a uchun uyma keyin mana bu yerda ko'rishimiz mumkin angulus sterni ya'ni to'y suyagi dastasi bilan tanasi qo'shilgan joyda to'y suyagi burchagi angulus sternni hosil qilgan aynan mana shu yerda ko'rishimiz mumkin keyingisi bu insuzura kastalis ya'ni 3-chi, 4-chi va 5-chi qovurg'alar uchun o'yma mana bu yerda ko'rishimiz mumkin uning tanasida kelib birikadi va 6-chi, 7-chi qovurg'alar esa uning pastki qismida 7-chi umurtqamiz esa mana ko'rib turganingizdek mana bu yerda ya'ni uning tanasi bilan hanjarsimon o'simtasi birikkan joyga kelib birikadi yettinchi qovurg'amiz yana bir ma'lumotni aytib o'tishimiz joizki bu to'shagining ichida ya'ni ellik ko'p bo'lar ekan bu ellikni boshqa odamlar olib o'tkazsa bo'lar ekan chd atlasda ham ko'rib chiqamiz do'stlar mana ko'rib turganingizdek ko'krak qafasi bitta bitta tosh suyagi, 12 juft qovurg'alardan va 12 ta ko'krak umurtqalaridan tashkil topgan edi bu ko'krak umurtqalarini o'tgan darslarimizda o'rganib chiqqan edik demak qovurg'alar 12 juft bo'ladi ularning yuqorisidagi 7 jufti mana ko'rishingiz mumkin mana bu yergacha kelib tugaydi 7 yettinchi jufti ular to'g'ridan to'g'ri to'sh soyagi o'zining tog'ayi bilan birikkan shuning uchun ham ularni chin qovurg'alar deb ataymiz mana bularni esa keyingisi esa mana bu yerda uchinchisini ko'rishimiz mumkin mana sakkizinchi to'qqizinchi va o'ninchi juft qovurg'alar bular bu qovurg'alar ko'rishingiz mumkin yettinchi juft qovurg'aning tog'ayiga kelib birikkanligi uchun bularni soxta qovurg'alar ya'ni koste spurie deb ataymiz oxirgi mana bu yerda ko'ramiz 11-chi va 12 ikkinchi juft qovurg'alarga e'tibor bergan bo'lsangiz ular hech qayerga borib birikmaydi bular qorin mushaklari orasida erkin joylashgan bo'ladi demak alohida ko'rib chiqamiz demak har bitta qovurg'aning orqa qismida aytib o'tganimizdek uning boshchasi bo'ladi ya'ni ko'rishingiz mumkin kaputk va uning boshchasining yuzasida aytib o'tganimizdek uning boshchasining bo'g'im yuzasi ya'ni mana bu yerda artikularis artiular superior yuqori va artikularis fa inferior pastki bo'g'im yuzalari bor bu haqida hozir to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz demak e'tibor berishingizni so'rab qolar edim mana bu yerga birinchi qovurg'a bilan birinchi qovurg'ani olamiz va ikkinchi qovurg'a ham olamiz va ularning birikkanligiga e'tibor beramiz mana demak do'stlar qarang birinchi qovurg'amiz ko'rganingizdek uning boshchasidagi yuzasi orqali mana bu yerga kelib birikadi ikkinchi qovurg'amiz esa ikkita umurtqaning orasiga ya'ni mana bu yerga va mana bu yerga kelib birikadi ya'ni ikkita qovurg'aning ikkita umurtqaning orasiga kelib birikadi demak birinchi o'n birinchi va o'n ikkinchi qovurg'alarimiz bitta umurtqaga kelib birikadi ya'ni bitta chuqurchaga ikkinchidan to o'ninchigacha bo'lgan qovurg'alarimiz esa ular ko'rib turganingizdek ikkita umurtqaning orasiga kelib birikkanligi uchun ularning boshidagi bo'g'im yuzasiga krista kapitis bor edi ya'ni bo'g'im qarasi shuning uchun ham uning yuqorigi bo'g'im yuzasiga va pastki bo'g'im yuzasiga ajratib qo'yadi keyingi qovurg'alarni ham ko'rishingiz mumkin ya'ni mana uchinchi qovurg'amiz ham xuddi shunaqa to'rtinchisi beshinchisi va to o'ninchisigacha ikkita umurtqaning orasiga borib birikadi faqatgina birinchi va mana, bir mana bu yerda ko'rishimiz mumkin mana bu o'n birinchi umurtqamiz ham mana ko'rib turganingizdek bitta qavru, bitta umurtqaga borib birikkan o'n ikkinchi ham bitta umurtqaga borib birikkan mana ko'rishingiz mumkin birinchi o'n birinchi va o'n ikkinchi bitta chuqurcha yaxlit chuqurcha ya'ni bitta umurtqaga borib birikadi o'ninchidan to ikkinchidan to o'ninchigacha esa ikkita umurtqaning orasiga birikkanligi uchun ularning boshchasida bo'g'im yuzasining bo'g'im qarasi ya'ni krista kristakaptis bo'ladi de. demak tushundingiz degan umiddaman keyingi belgimizni ko'ramiz keyingi belgimiz boshchadan keyingi sal toraygan qismi bu uning bo'yin qismi kolum kosti deb ataladi va bo'yindan keyingisi esa uning do'mbog'ini tuberkulum kosi ya'ni qovurg'a do'mbog'ini ko'rishimiz mumkin qovurg'a do'mbog'i ham ko'rib turganingizdek u ham bo'g'im yuzasini hosil qiladi ya'ni fasis artikulyaris tuberculi. bu ham qayerga borib bo'g'im hosil qilganigi ya'ni ko'rib chiqamiz demak ko'rib turganingizdek mana uning do'mbog'ini ko'rishingiz mumkin mana bu yerda u mana ko'rishingiz mumkin mana bu yerga kelib transversalis ya'ni ko'ndalang o'simtasi mana ikki yon tarafdagi ko'ndalang o'simtasining uchida qovurg'a do'mbog'idan hosil bo'lgan chuqurcha bor edi ya'ni mana bu yerda aynan mana shu yerga kelib bo'g'im hosil qiladi qovurg'aning do'mbog'i ko'krak umurtqalari darsimizda buni aytib o'tgan edik uni ham ko'rib chiqsangiz juda yaxshi tushunar edingiz demak ko'rib turganingizdek mana har biri mana shu holatda bo'g'im hosil qilib birikadi ko'rishingiz mumkin keyingi belgimizni ko'rib chiqamiz keyingi ki belgimiz esa uning bukilgan joyi ya'ni tanasining sal egilgan joyi angulus angluskota deb ataladi va undan keyingisi esa uning tanasi qovurg'a tanasi yassi bo'ladi ko'rib turganingizdek tashqi va ichki yuzasi yuqoriga mana bu yerda yuqorigi va pastki qirrasi bo'ladi pastki qirrasidan ko'rishinmiz mumkin qovurg'a egati ya'ni sulkus mana bu yerda joylashgan sulkus kosta joylashgan bo'ladi u yerdan qon tomirlar va nerv o'tgan bo'ladi aynan mana shu yerdan ichki yuzasining pastki qirrasidan ya'ni sulkus kostidan demak endi birinchi umurtqamizni ko'rib chiqamiz birinchi umurtqamizni ham uning birikishini ko'rib chiqdik birinchi qovurg'amiz koste prima deb ataladi uning ham mana bu yerda ko'rishimiz mumkin boshchasini mana bu yerda va uning boshchasining yuzasi fases artikulari kapiiot bo'yinchasini ko'rishimiz mumkin mana bu yerda mana bu yerda do'mboqchasi va do'mboq'chasining yuzi artikularis artikulari super keyin uning mana ustki yuzasi va ostki yuzasi bo'ladi ustki yuzasiga ko'rishimiz mumkin norvonsimon mushak do'mboqchasini ya'ni mana bu yerda mana do'mbogchani ko'rishimiz mumkin uning orqa tarafida esa umrov osti arteriya egati ya'ni mana yani bu yerda joylashgan bo'ladi sulkus arteriya subsklavia oldida esa umrov osti venasining egati ya'ni mana bu yerda joylashgan bo'ladi sulkus vena mana shuning uchun ham boshqalardan farq qiladi ham hajmi ham kichkina bo'ladi keyingi oxirgi suyagimiz bu ko'rib turganingizdek mana bu yerda sternum ya'ni to's suyagi to's suyagi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin uch qismga uning yuqori qismi manibrum sterni uning dastasi o'rta qismi tanasi mana bu yerda korpus sterni va oxirdagi o'simtasi esa hanjarsimol o'simtasi prosessus ksfoed deb ataladi uning dastasining yuqori qismida ko'rishimiz mumkinn mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz insizura mana bu yerda insezura yugularis ya'ni bo'yin turuq kemtii bo'ladi va uning ikki yon tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak insezubor mana bu yerda bu ömrov o'ymasi deb ataladi Ömrov suyagi kelib birikadi va undan pastroqqa qaraydigan bo'lsak mana bu bir yerda birinchi qovurg'amiz kelib birikishi uchun o'yma bor isezurkastalis ya'ni birinchi qovurg'amiz uchun mana bu yerda esa ikkinchi qovurg'amiz kelib bir kishi uchun o'yma bor ya'ni uning tanasi bilan dastasi birikkan joyda keyin buq e'tibor beradigan bo'lsak mana mana bu yerda uning bukilgan joyi bo'ladi ya'ni uning dastasi bilan tanasi birikkan joyda angulus sternalisni hosil qiladi mana bu yerda 4-chi, 5-chi va 6-chi qovurg'alarimiz kelib birikadigan umurtqa tush o'ymalari bor qovurg'a o'ymalari va eng pastida esa mana bu yerda ko'rishimiz mumkin uning tanasi bilan hanjasumo o'simtasi birikkan joyda ya'ni mana bu yerda inzya'ni yettinchi qovurg'aning birikishi uchun o'yma bor demak siz bilan tanishib chiqdik video darsligimiz yoqqan bo'lsa like bosing kanalimizga obuna bo'ling biz esa bundan da yaxshiroq darsliklarni sizga taqdim etishdan to'xtamaymiz sog' bo'ling omon bo'ling